Assalom, Davlatpanoh Hazrat Jaloliddin yasha! Assalom, Davlatpanoh Hazrat Jaloliddin yasha! Mangulik bir yasha, yo mangu berdi marhabo, Xorazmshoh davlati bo'lgay musaffo doimo. Xayolingiz ishqida go'yo devona, qalbim ichra tutdingiz shunday bir xona. Unutdim men o'zimni, elni, mansabni, vijdonimni, diyorni, dinu mazhabni. Sevgi qildi shunchalik parishon xotir, unday bo'lsa bo'layin men ham xavotir. Tag'in sevgim tufayli unutmang meni. Nomimni ham unutsam, unutmam seni. Parvardigor, menga aylab ulug' inoyat, besh iqlimda qura oldim shonli bir davlat. Lashkarimning savlatidan titraydi jahon. Xalifayu Bag'dod menga bosh egar alon. Taxtigohim poygohida g'ururlar afg'onlar, tiz cho'kdilar qaror Xitoy, Saljuq naymonlar. Shafqatimg'a sig'inmoqda bir yoqda Iroq, yonboshimda Hindu Panjob, bir yoqda Qipchoq. Bir puflasam irg'ib tushar shohlarning toji, karvonlarning tashagini xazinam boji. Saltanatning andishasin o'ylaymiz keyin, susaytirmay davom eting qizimning to'yin. Chingizxondan kelmish elchi, kira qolsinlar. Oh, yana bu badbashara jinlar ma'lumlar. Dashti Qipchoq sahrosida 5 yil ilgari chang qildim mo'g'ul xuddi shayton singari. Ulug' Xoqon Chingizxon yubormishlar bir farmon. Xoqon biru jahon bir, Xoqonimiz jahongir. Taslim bo'lib Xoqonga, boj to'lang Chingizxonga. Bo'lmasa jangu jadal boshlanadi shu mahal. Javob ber shahanshoh, kutmasin ular. Kuttirsak qo'rqishga alomat bo'lar. Hech kimga bo'ysunmas Xorazmshohlar. Mo'g'ul o'g'risin menga barobar. Yo'qoling, yo'qoling bedin majuslar. Egam bo'lmoqchilar shu benomuslar. Qulasa birgina qalamda devor, ostida ming Chingiz bo'lur xokisor. Qani nima deydi aqli maslahat? Qonlarni qon birla yuvarlar albat. Bag'oyat zo'ravon g'animdir Chingiz. Bunga ko'z yumayin rostin bildingiz. Dedingiz qulasa qalamdan devor, ostida Chingiziylar bo'lar tormor. Lekin u yotmaydi devor ostiga, yo'l qilib chiqadi qal'a ustiga. Vayrona ostida halok bo'lmasul. O'z vayronalar yasaydi mo'g'ul. Jinxor qal'angizga yaqinlatmang hech. Yiqilsa poytaxtlar omon qolar hech. Sirdaryo bo'yida bor kuchingizni musht qilib qaytarding qonli Chingizni. Amir Badriddin, hayronman shunga, hayronman valiahd Jaloliddinga. Olam shahanshohga tom kamarbasta. Bu nima? Chingizu Chingiz payvasta. Cho'llarning bo'risi sherga ne qilur? Behayo bir gado elga ne qilur? 30 yil da'vodan qiblai olam, xasmlar qasdini qiloldi barham. Chunki shioridir tavakkal Alloh, u Tangri soyasi udur zibilloh. Imon Shahobiddin, ahkomu Qur'on buyurmish vatanni hifz ayla haron. Hadisda Muhammad Rasul Rishon debdi hubbil vatan minal imon. Dushman majusiydir bedin putparast, musulmon bodobga aylmishdir qasd. Unga bermoq kerak hoziroq shikast. Hazrat valiahdning taklifi xob emas. Fikr ojizonam qabli olam, afg'on tuprog'ida askar bo'lsa jam. Shu yerda ham qal'a o'zi jang etsin, dushmanni charchatib qo'ling tang etsin. Yovga ko'rinmaslik hunar dunyoda, qo'shinni jam qiling Amudaryoda. Eshiting amrimni, mulohaza bas. Hozir jangga kirmas aqldan emas. Ko'pdir mamlakatda keraksiz cho'llar, yov kelib yetguncha ochidan o'lar. Yovga raddi badal qilar halqala, Samarqand qal'asi sizga havola. Ko'p dono qaror, toborakallo. Men jangdan qochmayman, Tangdir guvoh. Ammo qumluq dashtda o'shirsak agar, mo'g'ul ko'p o'zar tortida lashkar. Yalmog'iz mo'g'ul shum yotog'idir tuxum. Ichgani qimizdir, taomi zaqum. Men ko'rdim ularni dashti Qipchoqda. Shahanshoh bor edim men ham u chog'da. Dashtga sipoh tortdim yaroqli o'qli. Bosgandi Jo'jixon Chingizning o'g'li. Siz qo'lga tushmakka sal qolgan edi. Xossa askaringiz qamalgan edi. U chog' qilichimning damini o'pib, otlanib hamlaga boshladim chopib. Shahanshoh, u yog'i yodingizdami? Najotni yozganda Tangri qalami. Mashhurdir sardorning shu qilgan ishi, el deydi mo'g'ulni qochirgan kishi. Ne kerak tarixdan o'qimoq qissa, taxtigoh qachondan bo'lmish madrasa.